Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana gazsularimiz ham kech bo'lishiga qaramay, xudo xohlasa, mana savdomiz oldida. Mana manzilimiz Ahmad doda oshxonasining ro'parasi. Mana bugun uzoqdan mehmonimiz borlar. Hasanxon, nima gap, zo'msiz? Suvlar qalay, suvlarga baho beringchi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hammalarga kirib kelgan ulug' qutlug' Qurbon hayiti barchaniga muborakli bo'lsin. Shu albatta zo'r. Go'zal esinmaydi achida, mana shu yerga ichgani keldim, aka. Salomat bo'ling, Alloh rozi bo'lsin. Sizlar ham suvlarimizga kelinglar. Mana Qo'qon gazli suvlari, qurutob ayronlari bor, kvaslar bor, tabiiy, xudo xohlasa, beshti bor. Kelaverasizlar, obunachilarimiz. Mana Ahmad dodaning ro'parasi, to'g'risida, mana shu yerda kelaverasizlar. Salomat bo'linglar.